O'zbekiston tez orada xalqaro aviareyslarni qayta tiklashga harakat qiladigan bo'lsa, nima sababdan yana charter reyslar qo'yilyapti? 11 ta charter reys Rossiya uchun qo'yilgan. 11 ta charter reys do'stlar 8 ta O'zbekiston vatanimiz xalqaro aviareyslarni tez orada qayta tiklashga harakat qilyapti. Lekin do'st, Rossiyada boshqa davlatlarda qiynalib qolgan musofir birodarlarimiz yanada qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shot Vlogs yangi videorolikka xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda Rossiyaga 11 ta charter reys qo'yilgani va O'zbekiston tez orada xalqaro aviareyslarni qayta tiklashga harakat qiladigan bo'lsa, nima sababdan yana charter reyslar qo'yilyapti, shu haqida gaplashamiz. Do'stlar, videorolik ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini yoq qo'yish sizningizdan chiqmasin. Videoga like bosin, video haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoni boshqa vatandoshlarimizga ham jo'nating, ular ham ko'rib o'ziga kerakli ma'lumotlarni bilib olsin do'stlar. Qanunda videorolikni boshladik. Do'stlar, kecha kun.uz o'zining rasmiy Telegram kanalida 8-iyundan boshlab 21-iyungacha bo'lgan charter reyslar jadvalini chiqardi. Shulardan do'stlar 11 ta charter reys Rossiya uchun qo'yilgan. 11 ta charter reys do'stlar 8 tasi Moskva shahri uchun qo'yilgan. Bu juda ham ajoyib yangilik. Do'stlar, charter reyslar haqidagi barcha ma'lumotlarni o'zim Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Telegramdan xuddi shunday Shot Vlogs deb qidirsangiz do'stlar, Telegram kanalim chiqib keladi. Bemalol kirib o'zingizga kerakli ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin do'stlar. Xo'sh, endi do'stlar, O'zbekiston tez orada xalqaro aviareyslarni qayta tiklashga harakat qiladigan bo'lsa, nima sababdan yana charter reyslar qo'yilyapti, shu haqida gaplashamiz. Do'stlar, O'zbekiston vatanimiz xalqaro aviareyslarni tez orada qayta tiklashga harakat qilyapti. Lekin do'stlar, hamma davlatlar bilan emas. O'zbekiston xalqaro aviareyslarni qayta tiklagani bilan bosqichma-bosqich tiklaydi. Ya'ni pandemiya epidemiyasi do'stlar kam davlatlar bilan. Bosqichma-bosqich tiklangandan keyin do'stlar anchagina vaqt ketadi. Bu vaqt ichida do'stlar Rossiyada boshqa davlatlarda qiynalib qolgan musofir birodarlarimiz yanada qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin. Shu sababdan do'stlar charter reyslar tashkil etilyapti va tashkil etilishda davom etadi, nasib qilsa xudo xohlasa. Qachonki do'stlar O'zbekiston barcha aviaqatnovlarni bosqichma-bosqich tiklab bo'lgandan keyin charter reyslar to'xtatilishi mumkin do'stlar. Bu mening fikrim. Siz qanday o'ylaysiz, kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Do'stlar, menga qanaqadir savollar bermoqchi bo'lsangiz, Instagram orqali yozishingiz mumkin. Instagram profilim kommentariyada va opisaniyada bo'ladi. Do'stlar, siz bilan har doimdek Shot Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videorolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling do'stlar.